Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Men Amerika Qo'shma Shtatlarida yashovchi Maqsuda bo'laman. Videom nomidan, kanalim nomidan ham bilgan bo'lsangiz kerak. Men Amerikadagi hayot tarzini biroz bo'lsa-da sizlarga ko'rsatib boraman. O'zbek tilida aynan. Magazinlarni, oziq-ovqat narxlarini, umuman Amerikadagi narx-navolarni, uylarni, aylansa bo'ladigan joylarni, ko'chalarni, umuman Amerika hayotini sizlarga ko'rsatib boraman. Agarda sizga qiziq bo'lsa, kanalimga obuna bo'ling va videolarimni kuzatishda davom eting. Bugungi videoyim Amerikadagi go'shtlar narxlari, halol magazinlar bormi, yo'qmi, qayerda, qanday va bitta oziq-ovqat magaziniga ham kiramiz. U yerda ham meva-chevalar narxlarini sizlarga ko'rsataman. Qiziq bo'lsa videoni oxirigacha ko'ring. Yo'lga chiqdik mana. Bismilloh deb. Endi hozir ozgina ishlarimiz bor, ularni bitirib, keyin go'shtga va magazinga boramiz. Yo'lingizga qay sizlarga video olib ketaman. Ko'chadan mashinani parkovka qilib qo'yish uchun mana shunaqa apparatga pul to'lanadi. Keyin bemalol yo'lni chetiga, magazinni yoniga, yo'lni chetiga parkovka qilish mumkin bo'ladi. Gullarni qanday olib bering, gullarni chiroyligini. Qarang, lola ham bor ekan mana yerda. Har xil chiroyli gulchalar bor ekan. Mana bularning narxlari 15 dollar ekan. Mana kioskchasi mana. Chiqqan-ya. Mana qolib qo'yay. Darinlar narxi mana ana shu o'rami 4 dollar ekan. Bu yerda mana tayyor kesilgan mevalar, asparagusimiz 4 dollar ekan. Asparagus semizrog'i menga yoqadi. Do'stlar mana shunchakina kamgina 8 dollar ekan. Mana narxi 99. Qimmat. Mana bu yerda gul bor ekan. Mana bu yerda qarang, svejiylar ekan, lolalarni. Qanaqa chiroyli. Mana bu sabzavotni qarangizlar, qanaqa ajoyib ekan. Menimcha bu baqlajon. Mana bu oddiy baqlajon, bu bunaqasi chiroyli ekan, rosa ham. Juda ham sabzavotlarning turi ko'p. Ko'z quvniydi o'zi ham bunaqa. Qator rang-barang, akkuratni turishini. Yaqinda ingliz tili darsimda esse yozdim, insha yozdim. Mana shu O'zbekiston va Amerikani farqlari shopping haqida yozish kerak edi. Aynan mana shu tartib haqida yozdim. Yo'q, oldim jon. Ha, oldim lavlagi. Men lavlagi oldim-ku. Yo, bir xil ekalasiz. Menimcha bu. Lavlagi. Lavlagimi? Boshqacharog'ida. Bu yerda mana har xil qo'ziqorinlar. Qo'ziqorinlarning narxi mana bu 6 dollar ekan. Organik ekan. Kartoshkani qarangizlar. Narxi 1 dollar 30 sent ekan. Menga qora ko'rinyapti ko'zimga. Lekin fioletoviy rangda deb yozilgan. Endi to'q fioletovi haqiqatan po'stnar chiganda ichidan ozroq fioletoviroq chiqadi, lekin xuddiki qop-qora kartoshka, mana oddiy oq kartoshka. Shunaqa. Piyozlarning narxi 2 dollar. Bu narxi yarim kilo uchun. 1 kilo emas, yarim kilo narxlari yozilgan bo'ladi. Bu esa mana ananas, bananchalar pishyapti tepada. Qovunchalar, tarvuzlar, mana qovunlarning narxi 5 dollar ekan mana bu kichkina xandalakcha deydimi, xandalakchamiz. Mana tarvuzdamiz. Tarvuz qancha ekan?
Anan, yam yashil vaqt va bunaqa vaqt olib keladi-da, keyin shunaqa ilib qo'yadi-da, pishib turadi. Qancha ekan tarvuzlarimiz? 7 dollar ekan mana. 7 dollar kichkinalarimi? A, bularmi? Kichkinalarimi? Kichkinalar 7 dollar ekan. Ajoyib narsa ko'rib qoldim, qarangizlar. Narxi 15 dollar ekan mana shu bankachani. Ichida mana fig bol deb yozilgan. Fig bu anjir. Mana anjirning barglari ko'ptak qilib o'ralganda ichida mana bunaqa ko'rinishda anjirlar quritilgan. Sal yumshoqroq quritilgan anjir bor ekan. Ichini ochsa mana bu o'ramni. Qiziq, ha? Ha, qoyil. Shu turishi mana 15 dollar. Ya'ni 150 ming. Magazin makaronlarini juda men yaxshi ko'raman. O'tgan safar ham olgandim, ko'rsatgandim. Har xil rangdagi, har xil ta'mlarda, har xil shakllarda, bolajonlar uchun ham. Bo'lsa ham yaxshi makaronlar topsa bo'ladi. Mana bu yerda ham bir qizig'i bor ekan, qarangizlar. Ajoyibligini qaraysizlar buni. Buni narxi 5 dollar ekan mana. Sora? Chiroyli ekan. Men hozir o'g'limga olishim kerak, chunki u juda ham makaron yaxshi ko'radi. Hamida rangli makaronchilar bor ekan. Narxi 3 dollar ekan buni, mana buni ham. Mana shu turishi. Dinozavr. Dinozavr ekan. Kids mana bolalar uchun maxsus. Mana bu yerda ABC alfabet bilan raqamlar bor ekan. Harflar bilan raqamlar. Bolajonlarga juda ham qiziq bo'ladi yedirishda. 5 ni yapsan, 6 ni yapsan deb yedirishga. Endi kattalarga olamiz o'zimizga. Magazinda ichida mana vitaminlar ham bor. Har xil vitaminlar, mana narxlari ko'rish mumkin. Aptechnik narsalar ham bor. Mana shunaqa chiroyli tuvakchasi ham chiroyli kaktuscha oldim. Mana bu yerda qog'ozida qanaqa parvarish qilish haqida yozilgan ekan. O'zi kaktus parvarish qilishi qiyin emas deb yozilgan. Haqiqatan ham ko'p suv talab qilmaydi. Buni hammamiz juda yaxshi bilamiz. Bu yerda ham xuddi shunday yozilgan. Ko'p suv quyma, tuvagidan oshib toshib ketmasin suvlari. Har 15-20 kunda tekshirib tursang bo'ladi. Yoz oylarida tashqarida turishi mumkin va quyosh yorug' joylarni yaxshi ko'radi. Keyin oson parvarishlovchi gullar turiga kiradi va qachonki tuprog'i, shu tagidagi tuprog'i qurib qolgandagina suv sol. Nam hollarda suv solishing shart emas deb yozilgan. Juda ham chiroyli va xursandman. Buni narxini hozir uyga boray, chekda ko'rib aytaman qancha ko'rganimizni. Biz chiroyli mana. Bu gulcha meni Amerikadagi eng birinchi o'simligim, eng birinchi o'zim uyda parvarish qiladigan gulim. Qanday zo'r. Qanday chiroyli, shoh xursand bo'lyapman. Umr uzoq bo'lsin. Yaxshi parvarish qila iloh. Uyimizda uncha gul saqlash uchun qo'yiladigan joylar yo'qda. Masalan, derazalar oldiga ham gul sig'maydi. Bitta shkaf olgandik oshxonaga, o'shaning ustida joy bor. Shunga hozir olaydik. Chunki har doim havasim kelardi gullarga magazinga kirganimda. Hozir endi gul saqlaymiz, xudo xohlasa. Endi go'sht olgani ketyapmiz. Qassoblarning magaziniga. Go'sht magazinimiz arablarniki. Bu hozirgi chiqqan magazin Whole Foods'ga yaqin joyda joylashgan, uzoq emas. Hozir xo'jayinim o'zi tushib chiqadi, men mashinada o'tirib turaman. Keyin sizlarga go'shtlar narxlarini aytaman. O'zi bizni uyimizni atrofida juda ham yaqin emas. Go'sht do'koni, biz oladigan halol go'sht do'koni. Piyoda kelib ketsa bo'ladi. Piyoda 25-30 minut ketadi. Mashinada 10 minutcha vaqt ketadi. Yana bitta biz qayerdan olamiz? Turk magaziniga borgandik, turklarning magaziniga. O'sha yerdan olsak bo'ladi, lekin u uzoqroq. Eng yaqin mana shu hozir kelganimiz, mana bu yerda yo'lning chetida joylashgan arablarniki, shu yerdan olamiz. Atrofimizda musulmon xalqlar yashaydi, bor. Hozir xo'jayinim chiqdi, go'sht olib. Demak, mana qo'lida cheki.
1 kilo lahm go'sht narxi $10, ya'ni O'zbekiston so'miga hisoblaydigan bo'lsak 100 ming so'm bo'ladi va bu narx go'shtni kilogram narxi go'shtni aynan qaysi joy, ya'ni sifatiga qarab belgilanadi. Orasida hozir bu yerda $88 bo'lgan hammasi. Orasida tovuq go'shti, qo'y go'shti bor, suyakli go'sht bor, lahm go'sht bor, farsh bor. Hammasini olib qo'yamiz. Ancha vaqt 3-4 hafta, 4 hafta emas, 3 haftalar ishlatsak kerak. Xullas, ancha vaqt ishlatamiz. Ha deb kelavermaymiz, chunki uyimizda atrofida bo'lmaganligi uchun, agar yonimizda magazinlarda bo'lganda, tez chiqib svejiy go'sht olib ishlatardik. Lekin afsuski, ozroq uzoqligi tufayli shunaqa ko'p go'sht olamizda. Muzxonaga qo'yib, saqlab, shunaqa qilib foydalanamiz. Bu albatta halol go'shtlar uyimizga yaqin joyda bo'lmaganligi tufayli. Xullas shunaqa, 1 kilo lahm go'shtning narxi $10 Amerika Qo'shma Shtatlarida. O'zbekistonda hozir go'sht narxi qancha? O'zingizlar kutaman. Mana do'kondan asosan sabzavotlar, mevalar oldik. Olma oldik, juda ham olma yaxshi ko'rib yeymiz. Ayniqsa mana shunaqa yashil olmani o'g'lim ham biroz yaxshi ko'rib yeydigan bo'lgan. Umidjonni meva yeyish nima deydir rejimi juda ham tez-tez o'zgarib turadi. Har oyda deyarli 2 yoshida banan ko'proq yerdi. Hozir umuman banan yemaydi. Hozir qulupnay va olma yaxshi yeydi, keyin uzum yaxshi yeydi. A kichkina vaqti 1 yoshdan oshgan vaqtlar brokkolini juda ham yaxshi ko'rib yerdi, rosa xursand bo'lardi. Hozir umuman brokkolini og'ziga ham olmaydi. Hozir olma yeydi. Kuniga bitta olma bersa yaxshi yeydi. Juda ham xursand bo'laman. Chunki barchamizga ma'lum, olma juda ham foydali, ayniqsa temir moddasi bilan. Xullas, 2 ta olma oldik, mana yashil olma. Kulkaram, tarvuz oldik. Tarvuz o'ylaymizki mazali chiqadi. Pomidor oldik, ko'katlar bu yerda, piyoz, shivit, bunaqa ko'kat. Lavlagi, lavlagidan salat qilmoqchiman. Lavlagi qonni juda ham yaxshi ko'paytiradi. Qonga foydali. Lavlagi salat, qizil karam kerak bu salatga. Faqat qizil karam topa olmadim magazindan, boshqa magazindan olsak, keyin qilaman. Banan oldik. Banan Amerikada juda ham arzon. Mana shu 5 dona bananimiz 98 sent ekan. 2 sent kam $1 xullas mana shu turishi. Endi mana qalamon oldim, sho'rvalarga solib yeyishga, xuddi kesilgan xamirga o'xshar ekan. Albatta yaxshi bo'lsa kerak. Yo'g'limga boya ko'rsatgandik, makaron, keyin asparagus oldik. Bodring, qo'ziqorin va qulupnay. Qulupnay yil 12 oy deyarli bo'ladi Amerikada. Ta'mi juda zo'r emas, lekin yaxshi, mana shu fufutst klubnikalarini ta'mi yaxshi bo'ladi. O'g'lim juda ham yaxshi ko'rib yeydi, shuning uchun tez-tez olamiz va ichini yaxshi keltiradi bolalarni. Bo'ldi. Mana shunaqa. Javonaqa katta bo'lmagan sabzavotlar va mevalar oldik Fulfoodsdan. Bilamanki sizlarga video qiziq bo'ldi. Savollaringiz bo'lsa, yana qanaqa videolar olishimga takliflaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Inobatga olaman va sizlarga qiziq bo'lgan videolar chiqarishga harakat qilaman. Salomat bo'lingizlar.